Manga реально похуй, kim mani haqimda nima deydi. Вообще похую. Instagramda gapirishadimi, tashqarida gapirishadimi? Men o'zim uchun bilaman kimligimni. Men o'zim uchun bilaman nimaga qodirligimni. Qaysidir долбоёб lar chetdan kelib turib, bu bunaqa, bu bunaqa, bu bunaqa deydigan bo'lsa, e пошёл нахуй hammanglarga. Men o'zimni yoshimga ancha-muncha narsani ko'rib yubordim. Biznesda ham, hayotda ham va problemalarga hozir просто kulib qo'yib qaraydigan bo'lganman. Chunki hayot bu. Qiyinchilik bo'ladi. Qachonki kimdir uni qiyinchiligi bo'lgan payti sizlar tashqaridan kulib turadigan bo'lsanglar, o'zinglarni пиздец deb o'ylayotgan bo'lsanglar, aminglarni yeylar jalab. Chunki sanlar jalab bu qiyinchilikni o'tolmaysanlarmi, o'tolmaysanlarmi hatto biladi. И bolalarga aytaman, hech qachon hech kimni gapini gap deb bilmanglar. Faqat ota-onanglarni, chunki sizlarni yaqin odamlaringlar, ota-onanglar va o'zinglarni gapinglarni gap deb bilinglar. Qolganiga qo'ygan narsanglar bo'lsin. Charchamaysizlar.